Alaykum obunachilar, hozir men YouTube'da bitta narsa ko'rib qoldim. Hozir uni sinab ko'ramiz. Man O'yla- sizlarda 100% javob beraman. Shuncha payt Google ishlatib, Manda bu o'xshab o'yinlarni sizlardan aniq ko'rmagansiz. o'xshaydigan Masalan, Snake Game'ni narsalarning- Google'dan qidirsangiz, o'sha mashhur Nokia'dagi ilon o'yinini o'ynasangiz bo'ladi. Yoki bo'lmasa Flip a Coin deb qidiradigan bo'lsangiz, maxsus tanga otish o'yinini shundoq Google'ning o'zida onlayn o'ynashingiz mumkin. O'sha nostalgiya Pac-Man o'yinini o'ynayman desangiz, unda Google'dan shunchaki Pac-Manni izlaysiz va Pac-Man Ni onlayn tarzda mazza qilib bir yoshligingizni eslab o'ynasangiz bo'ladi. Hozir men sizga hamma ham yetmagan ma'lumotlarni aytib qo'ydim. Video like bosib qo'yib, sayfaga obuna bo'lib qo'ying. 100% javob beraman. Shuncha payt Google ishlatib, bu o'yinlarni Mana. Bunday qilib tashlayverasiz. Hozir chiqib mana tangani tashlang degan yozuv. Mana tashlayveradi o'zi bossalaring tayrigini, undan keyin Snake Game boshlashni bosasizlar, keyin mana boshlash. Keyin bunday qilib boshqaraverasizlar. Mana chiqib turib, hozir endi Pac-Man bosasizlar, boshlash. Mana mana arvohchalar. Mana bunday qilib boshqararkansizlar. Mana arvohchalarga tegib ketsalaring yutqizasizlar. Endi arvohchalarni yesa bo'ladi mana. 200 ball qo'shilar arvohchalar yesalar shunaqa. Hammaga xayr. Like bosib obuna bo'lib qo'yinglar.